Assalomu alaykum, azizlar. 2009 yil Nexia 2, yil 2009, без кондиционер, солнце трамблёр, metanlari bor ekan. Balon holatlari charchab qolibdi, jigarim. Стальной rangda, пробег ini 360 ming deyishdi. Bitta химчистка qilish kerak, полик i bor, чехол i bor, линолеум qilingan. Salon holatlari, akalar, ko'rib, ko'rsatib olaverasizlar mashinani. Gentrani rullarni qo'yishgan ekan. Metanlari bor ekan, orqadan holatlari. Blikslar, mana bunaqa sherlar bo'layotibdi bu yog'i. Narxi ham shunga yarasha chiroyli, jigarim. Mashina tetik turibdi, краска si bor ekan, chaqa-chuqa. Unaqa, aka, страшный удар i yo'q deb aytyaptilar. Pastdagilar nomerlarni qoldiraman, ko'rib, ko'rsatib, tekshirib, bemalol olsanglar bo'ladi. Narxi, akalar, sizlar uchun 38 millionga gaplashib qo'ydim. Pastda nomerlar qoldiraman, telefon qilib baraka qilinglar. Bunaqa mashinalarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga bitta obuna bo'lib qo'ying, jigarim. Sizlar uchun chiroyli chiroyli, arzon narxda, hamyonbop narxda mashinalarni ko'rsatishda davom etamiz.